Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valahu ve ba'd. Aziz dostlar, yine siz azizler bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin bizlerge kaldırgen miraslarının bir dasturxoni etrafında görüşüp turganligimizden bag'oyat mamnunman. Allah birgalikda o'tkazayotgan bu daqiqalarimizni qiyomat kunidagi eng foydali, tarozimizni eng og'ir bosadigan daqiqalaridan bo'lishligini, amallaridan bo'lishligini Robbim o'zi nasib qilsin. Barchamizga Robbim o'zi ixlos ato etsin. Bugungi siz azizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan hadisimizni Oisha onamiz rivoyat qiladilar. Qarang, Oisha onamiz deyapmiz, ha? Mu'minlarning onalari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayollari. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qilib va azvajuhu ummahatukum. Ha, Rasulullohning ayollari siz mu'minlar, musulmonlarning onalari kabidur deb marhamat qildi. Aynan mana shu oyatga binoan biz Oisha onamiz deymiz. Oisha onamiz bizlarga bu hadislarni rivoyat qilar ekanlar, biz bu kishini tanimasak bo'lmaydi. Oisha onamiz tanishligimiz lozim bo'ladigan eng muhim shaxsiyatlardan birilari hisoblanadilar. Oisha onamiz Rasulullohga payg'ambarlik kelgandan keyin 4 yil o'tgandan keyin dunyoga keldilar. Naqadar baxtli inson edilarki, u kishi Rasulullohdan keyingi eng yaxshi odam Abu Bakr radhiyallohu anhuning oilalarida Abu Bakrning qizi bo'lib dunyoga keldilar. Mu'min va muslim bo'lgan nihoyatda go'zal ikki inson ota onasini qo'lida bu dunyoga keldi. U vaqtlarda payg'ambarimizning bi'asatlariga 4 yilgina bo'lgan sanoqli musulmonlar bor bo'lgan bir davrda musulmon otadan, musulmon onadan dunyoga kelishlik azizlar bu juda ham katta baxt edi. Aslida bu bugun ham shunaqa katta baxt. Faqat biz buni bilmaymiz. Chunki atrofimizdagi hamma musulmon, musulmon jamiyatda musulmonchiligini eng kamida da'vo qiladigan bir jamiyatda tug'ilganligimiz uchun hammamizning otamiz, onamiz musulmonliklari uchun qadriga bormaymizda. Kofir jamiyatlarda bugun ham bor. Musulmonlar yo'q bo'lgan, kam bo'lgan jamiyatlarda bir musulmon ota-onadan dunyoga kelishlik bu qanchalar katta baxt ekanligini inson o'shandagina tushunib yetadi. Alloh ko'rsatmasin, bir go'dak bo'lsangiz-u, otangiz kofir bo'lsa, otangiz mulhid bo'lsa, mushrik bo'lsa, yoki molga sig'inadigan, itga sig'inadigan, maymunga sig'inadigan bir odamni qo'lida dunyoga kelib qolsangiz, farzandi bo'lib qolsangiz bu qanchalar baxtsizlik. Ota-onalarimiz musulmonligidan g'urur tuyishimiz kerak va bundan sevinishimiz kerak va buni shukronasini qilishimiz kerak azizlar. Oisha onamiz xuddi mana shunaqangi baxtli, oz sonlik baxtli insonlardan biri edilar o'sha davrda. Bu baxtlariga yana baxt qo'shildi. Xotamun nabiyyin. Payg'ambarlarning eng afzali, eng yaxshisi, eng xotami, yakunlovchisi bo'lgan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamni nikohlarida bo'lishlik u kishiga nasib qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan juda ham ko'p hadislar rivoyat qildilar. Ayollar orasida mutlaqo hech bir raqobatchisi yo'q bo'lgan holatda eng ko'p hadis rivoyat qilgan zot Oisha onamiz bo'ladilar. 2210 hadisni bugungi hadis to'plamlarida ko'rishingiz mumkin. Oisha onamizning rivoyatlariga mansub bo'lgan. Oisha onamiz Rasulullohning hayotliklari davrida u kishini eng yaxshi ko'rgan, eng ishongan ayollaridan bo'ldilar.
hamma ayollarini ham yaxshi ko'rardilar, hamma ayollariga ham yaxshi munosabatda bo'lar edilar, lekin Oyisha onamizning o'rinlari boshqa edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vafotlaridan keyin sahobiya ayollar orasidagi eng faqih ayol bo'lib, uzoq yillar mu'minlarga, mu'minalarga iymondan, islomdan dars berdilar. Oyisha onamiz bu hadislarida bizga juda ham muhim bo'lgan qisqa, lekin juda ham katta ma'nolarni kasb qiladigan bir hadisni rivoyat qiladilar. Aytibdilarki, "An-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol", albatta Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar dedilar. Nima dedilar? "Innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana va la yunza'u min shay'in illa shana." İmam Müslim rivoyat qilyaptilar bu hadisni. Rasululloh aytibdilarki, muloyimlik, yumshoqlik qaysiki bir ishda bo'ladigan bo'lsa, bu muloyimlik ana o'sha ishni yanada go'zallashtiradi, yanada zinatlaydi. Qaysiki bir ishdan muloyimlik olib tashlanadigan bo'lsa, olib qo'yiladigan bo'lsa, uni o'rniga qo'rslik, qo'pollik, qattiqqo'llik keladigan bo'lsa, illa shana, o'sha ishni shunchalik xunuk bo'lishligiga sabab bo'ladi dedilar. Azizlar, muloyimlik arab tilida rifq deyiladi. Ya'ni so'zda, amalda, qilayotganingiz har bir hatto harakatda bo'ladigan muloyimlik, yumshoqlik bu bir sifat azizlar. Qaysiki bir ishda mana shu muloyimlik bo'ladigan bo'lsa, Rasululloh o'sha ishni go'zal deb sifatlayaptilar. Qaysiki bir ishdan mana shu sifat olib qo'yiladigan bo'lsa, ya'ni muloyimlik bo'lmagandan keyin o'rnini nima to'ldiradi? Uni ziddi to'ldiradi, ya'ni qo'rs, qo'pol, qattiqlik, baqir chaqir va hokazo. O'sha ishni shunchalik xunuk bo'lishligiga, shunchalik bemaza, bee'tibor, bebaraka bo'lishligiga sabab bo'lishligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ochiq oydin qilib mana bu hadislarda ma'lum qilib qo'ydilar. Ana endi o'zimizga qaraylik, o'zimizga e'tibor beraylik. Hayotimizga e'tibor beraylik, kundalik qilayotgan ishlarimizga e'tibor beraylik. Biz qanaqamiz? Biz ishlarimizda qo'rs qo'polmimiz va yoki muloyim, yumshoqmizmi? Bugungi kunda noto'g'ri tushunchalar bor. Muloyimlikni, yumshoqlikni qo'rqoqlik deb tushunadiganlar bor. Haligi gap bor-ku, andishani otini qo'rqoq qo'yibdi deydi-ku. Andisha qilishlik, ya'ni fahm bilan, farosat bilan, tushuncha bilan amal qilishlik, mumkin qadar yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan muammolarga yechim topishlikka harakat qilgan mahalingizda boshqalar sizni qo'rqoqlikda ayblashliklari mumkin, lekin aslida unaqa emas ekan. Aslida muloyimlik bu eng kuchli qurol azizlar. Siz muloyim bo'ling, siz yumshoq bo'ling, siz shirin so'z bo'ling, ishonavering, aslo qattiqqo'llikka ehtiyoj qolmaydi. Aslo qo'pollikka, kuch ishlatishlikka, muammolarni yechishlikda hech qanaqa ehtiyoj qolmaydi. Yumshoqlik aslida rahmdillik bilan, mehribonlik bilan yonma-yon yuradi. Qayerda yumshoqlik bo'lsa, ana o'sha joyda rahmdillik bor, mehribonlik bor. Mehribon odam, rahmdil odam yumshoq bo'ladi-da. Mehr shafqatdan uzoq bo'lgan odam endi bu odam qo'pollashib boraveradi azizlar. Bugungi kunda aynan mana shu xulq juda ham ehtiyojimiz katta bo'lgan xulqlardan bittasi. Qilayotgan ishlarimizda juda ham kamchiligi his qilinadigan, shundoqqina yaqqolgina ko'rinib turadigan, bilinib turadigan xislatlardan bittasi-da. Ko'chalarda mana mashinalarda yuramiz, mashina haydaymiz. Ishga boramiz, ishdan kelamiz, ommaviy joylarda ko'p bo'lishligimizga to'g'ri keladi va hokazo. Bu ishlarimiz, bu hayotimiz bu xislatdan agar mosuvo bo'ladigan bo'lsa, olib qo'yiladigan bo'lsa bu xislat, azizlar, ishonavering, hayotimizni muammolari borgan sari ortib boraveradi. Mana bu xislatga ega bo'lganimiz sari inshaalloh juda ham ko'plab muammolarimiz o'z-o'zidan hal bo'lib jamiyatdagi tinchlik, totuvlik, barobarlik yanada ortib boraveradi azizlar. Alloh azza va jalla
barchalarimizni o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi rozi bo'ladigan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam istaganlaridek bir inson bo'lishligimizni, mu'min bo'lishligimizni Robbim barchamizga nasib qilsin. Eshitganlarimizga amal qilishligini nasib qilsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.